Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bosing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ushbu darsimizda biz sizlar bilan tasodifiy tanlash va xatolikka yo'l qo'ymaslik uslublari haqida gaplashamiz. Aytaylik, biz qandaydir bir kollej egasimiz va mana bu esa o'sha kollejda tahsil oluvchi talabalarning bosh to'plami bo'lsin. Keling, mana bu yerga talabalar deb yozib qo'yaylik. Talabalar. Biz boshliq sifatida ushbu kollej talabalarining matematika fanini o'qitish sifatiga qanday baho berishini aniqlamoqchi bo'ldik. Va shu sababli o'quvchilar o'rtasida so'rovnoma o'tkazishga qaror qildik. Buni amalga oshirishning bitta usuli bu, har bir o'quvchilardan so'rovnoma o'tkazish hisoblanadi. Lekin tasavvur qilaylik, bizning kollejda 10 mingdan ortiq talabalar tahsil olishadi. Tabiiyki bunday ko'p o'quvchilardan birma-bir so'rab chiqish anchagina vaqtni talab qiladi. Shunday ekan, endi biz so'rovnoma o'tkazish uchun mana bu yerda kichik bir to'plamdan foydalanishimiz mumkin. Keling, bu to'plamga tanlanma deb yozib qo'yaylik. Tanlanma. Ya'ni bu bizda tanlanma to'plam hisoblanadi. Ana endi so'rovnoma orqali erishmoqchi bo'layotgan natijamiz aniqroq chiqishi uchun biz ushbu to'plamni tasodifiy tarzda yoki tasodifiy bo'lmagan holatda tanlab olishimiz mumkin. Keling, buni yozib qo'yaylik. Demak, biz to'plamni, kichik to'plamimizni tasodifiy tarzda, tasodifiy va tasodifiy bo'lmagan holatda tanlashimiz mumkin. Tasodifiy emas. Ko'pincha siz tasodifiy tanlash deyilganda juda ham oson narsani tushunishingiz mumkin. Lekin yaxshi natijaga erishish doim ham qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi. Shunday ekan, tasodifiy tanlashning turlari mavjud bo'lib, ularning birinchisi bu oddiy tasodifiy tanlanma hisoblanadi. Keling, buni yozib qo'yaylik. Demak, tasodifiy tanlashlarning birinchi turi bu oddiy tasodifiy tanlanma hisoblanadi. Tanlanma. Ko'rinishidan bu tanlanma juda ham oddiy tuyuladi. Aytaylik, mana bu to'plamda 100 kishi bor bo'lsin. Demak, bizning tanlanma to'plamimizda 100 kishi mavjud. Keling, buni mana bu yerga alohida to'plam sifatida yozaylik. Mana bu bizning tanlanma to'plamimiz bo'lsa, demak bu yerda biz tasodifiy tanlagan 100 kishi mavjud bo'ladi. Balki biz bu to'plamdagi o'quvchilarni tasodifiy tanlash uchun ularning barchasiga 100 gacha raqamlangan qog'ozlar berib chiqishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, kompyuterimizda tasodifiy tanlash generatorini ishga solgan holda ularni tanlab olishimiz ham mumkin. Shunday ekan, biz 100 kishini tasodifiy tarzda tanlab olamiz va bu yerda noto'g'ri fikr yuritish ehtimoli kamayadi. Lekin o'ylab ko'raylik, agarda biz tasodifiy tanlash generatorini ishga solsak, balki u bizga qizlar va o'g'il bolalarning miqdorini nomutanosiblikda tanlab berishi mumkin. Aytaylik, 70 ta o'g'il bola bo'lsa, 30 ta qiz bola tanlanishi mumkin. Yoki bo'lmasam, ingliz tili yo'nalishidagi o'quvchilar bilan fizika yo'nalishida o'qiydigan talabalarning tasodifiy miqdori mutanosib bo'lmasligi ham mumkin. Shunday ekan, biz oddiy tasodifiy tanlanmani amalga oshirgan taqdirimizda ham bu bizga aniq natijani bermasligi mumkin ekan. Shuning uchun ham endi biz mana bu yerda tasodifiy tanlashning boshqa bir turini, ya'ni tabaqalashtirishni ko'rib chiqamiz. Keling, bu yerga tabaqalash deb qisqacha qilib yozib qo'yaylik. Tabaqalash. Xo'sh, tabaqalashtirish nima? Bunda siz 100 ta talabani bir xil segmentdan emas, balki turli xil qatlamlardan tanlab olasiz. Keling, buni yaxshiroq tushunish uchun mana bu yerga bir jadvalni tuzib olamiz. Demak, mana bu bizning jadvalimiz bo'lsa, biz uni turli xil qatlamlarga bo'lib olamiz. Masalan, mana bu bizda birinchi qatlam bo'lsa, mana bunisi ikkinchi qatlam bo'ladi, mana bunisi esa bizda 3-chi va 4-chi qatlamlar bo'ladi. Keling, bu qatlamlarni bizning kollejda o'qiydigan talabalar kurslari bilan belgilab qo'yamiz. Demak, mana bu bizda birinchi kurslar bo'lsa, bunisi ikkinchi kurs, mana bunisi 3-chi kurs hamda bu oxirgi qatlam 4-chi kurslar bo'ladi. Bizga ma'lumki, umumiy hisobda biz 100 ta talabani tanlab olishimiz lozim. Ana endi biz ushbu qatlamlarning ichidan har biridan teng miqdorda 25 tadan talabalarni tanlab olamiz. Va bu orqali biz butun boshli kollejning har bir qatlamdagi talabalardan ma'lum bir miqdorni tanlab olayotganligimizga ishonch hosil qilamiz. Ana endi bu yerda yana bir boshqa savol paydo bo'lishi mumkin. Xo'sh,
tanlanib olinayotganlar orasida qanchasi ayol, qanchasi erkak bo'ladi? Agarda bu tanlanmada 100 kishi tanlanib olinayotgan bo'lsa, mantiqan olib qaralganda erkak va ayollarning tanlanish ehtimoli 50 ga 50 bo'lishi mumkin. Lekin unutmaslik kerakki, bu yerda biz tasodifiy tanlanmani amalga oshirayapmiz. Shunday ekan, bu yerda ayollar va erkaklar nomutanosib tarzda tanlanishi mumkin. Hattoki tabaqalashtirib tanlash orqali ham bunga yechim topish mushkul bo'ladi. Xo'sh, ushbu holatda nima qilish mumkin? Bunday holatda endi biz tasodifiy tanlashning boshqa bir turi, ya'ni klasterlashdan foydalanishimiz mumkin. Keling, buni ham yozib qo'yaylik. Demak, bizda tasodifiy tanlanishning keyingi turi bu klasterlash hisoblanadi. Klasterlash. Xo'sh, klasterlash qanday ishlaydi? Bunda biz so'rovnoma o'tkazish uchun ma'lum bir guruhlardan foydalanamiz. Keling, buni yaxshiroq tushunib olish uchun mana bu yerda yana bir jadvaldan foydalanaylik. Demak, bu bizning jadvalimiz bo'lsa, mana bu kataklar esa kollejimizda mavjud bo'lgan guruhlarni anglatadi. Faraz qilaylik, bizning kollejdagi har bir guruhimizda erkaklar va ayollar miqdori bir xil taqsimlangan bo'lsin. Ya'ni kollejimizda mavjud bo'lgan guruhlarning har birida ayollar va erkaklarning miqdori bir xil taqsimlangan bo'lsin. Endi esa biz mana shu taqsimotga ishongan holda ma'lum bir guruhlarni tasodifiy tarzda tanlab olamiz. Ya'ni erkaklar va ayollar bir xil miqdorda taqsimlangan guruhlar orasidan bir nechtasini tasodifiy tarzda tanlab olamiz. Tasodifiy tanlashning mana shunday usuli klasterli tasodifiy tanlash, ya'ni klasterlash deb ataladi. Ko'rib turganingizdek, bizda tasodifiy tanlashning mana shunday turlari bor. Bular oddiy tasodifiy tanlanma, tabaqalashtirilgan tasodifiy tanlanma hamda klasterlangan tasodifiy tanlanmalar hisoblanadi. Ana endi tanlanmaning tasodifiy bo'lmagan holatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bunga misol sifatida biz ixtiyoriy so'rovnomada qatnashishni ko'rsatishimiz mumkin. Ixtiyoriy tanlanishning bunday usuli katta ehtimol bilan noto'g'ri natijani keltirib chiqaradi. Sababi, agarda men talabalarimga kollej saytiga kirishingiz va ixtiyoriy tarzda ovoz berishingiz mumkin desam, balki ovoz berish jarayonida faqatgina matematikani yaxshi ko'radigan o'quvchilar qatnashishi mumkin. Yoki bo'lmasam, umuman matematikaga qiziqmaydigan talabalar guruhi so'rovnomani to'ldirishlari mumkin. Shunday ekan, ushbu usulda haqiqiy natijadan uzoqlashish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Ya'ni bu noto'g'rilikni, boshqacha qilib aytganda esa tarafkashlikni keltirib chiqaradi. Keling, buni yozib qo'yaylik. Demak, ixtiyoriylik bizda tarafkashlikni keltirib chiqarishi mumkin. Tarafkashlik. Endi esa tasodifiy bo'lmagan tanlanmaning boshqa turini ko'radigan bo'lsak, bu bizda qulaylik tanlanmasi hisoblanadi. Keling, buni ham yozib qo'yaylik. Demak, tasodifiy bo'lmagan tanlanmaning boshqa bir turi bu qulaylik tanlanmasi hisoblanadi. Agarda biz qulaylik usulini tanlaydigan bo'lsak, so'rovnoma o'tkazish uchun birinchi uchragan 100 ta talabalardan foydalanar edik. Shunda hech qanday tasodifiy tanlashlar yoki tabaqalashtirishlar yoki klasterlar yuzaga kelmaydi. Biz shunchaki birinchi uchragan 100 ta talabalarni so'roq qilamiz, xolos. Bunday holatda esa tarafkashlik yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni qulaylik holatida ham biz tarafkashlikka duch kelishimiz mumkin. Shunday qilib, agarda siz so'rovnoma o'tkazmoqchi bo'lsangiz, kishilarning shunchaki ko'ngilli sifatida javob berishini so'rasangiz ham, yoki bo'lmasam birinchi uchragan enta kishidan so'rovnoma o'tkazsangiz, ya'ni tanlanmaning qulaylik usulidan foydalansangiz ham, siz tarafkashlikka duch kelasiz. Chunki bu yerda hech qanday tasodifiy tanlashlar bo'lmaydi. Xo'p, endi tarafkashlik haqida gap ketganida shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, tarafkashlikning yuzaga kelishi faqatgina tanlanma to'plamga bog'liq emas, balki bu berilayotgan so'rovnomada yozilgan so'zlarga ham bog'liq bo'ladi. Demak, tarafkashlik ma'lum bir so'zlarga ham bog'liq bo'ladi. So'zlar deb yozib qo'yaylik. Agarda siz so'rovnomaga siz o'zingizni matematikada omadli deb hisoblaysizmi degan mazmundagi so'zlarni kiritib qo'ysangiz, o'zini matematikani eng yaxshi biladigan deb hisoblaydigan o'quvchilar hamda matematikani umuman bilmaydigan talabalarga duch kelishingiz mumkin. Bu esa albatta tarafkashlikni keltirib chiqaradi. Tarafkashlikning yana bir boshqa ko'rinishi bu javobdagi tarafkashlik hisoblanadi. Keling, buni ham yozib qo'yaylik. Demak, tarafkashlikning boshqa bir ko'rinishi bu javobdagi tarafkashlik. Javobdagi tarafkashlik hisoblanadi. Tarafkashlik.
Javobdagi tarafkashlik. Ushbu holatda talabalar o'zlarining bergan javoblarini so'rovnoma o'tkazayotganlar va o'qituvchilar bilishlarini istamaydi. Agarda ularning matematika fanini o'qitish sifati haqidagi fikrlari salbiy bo'lsa, ular buni bildirishdan qo'rqishadi. Natijada so'rovnomaga juda ham ijobiy javob berishlari yoki umuman javob bermasliklari ham mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu darsimizda biz sizlarga tasodifiy tanlanishning turlari haqida yetarlicha ma'lumotlar berdik deb o'ylaymiz. Bundan tashqari siz ushbu darsimizda tarafkashlikning qanday yuzaga kelishi haqida hamda tadqiqot o'tkazayotganingizda turli xil noto'g'riliklarga duch kelishingiz mumkin ekanligi haqida ham bilib oldingiz. Keling shu nuqtada darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarimizda esa biz sizlar bilan ushbu mavzuga oid bo'lgan ba'zi bir misollarni ko'rib chiqamiz.